Америка манзаралары тележурналы. Америка сиясаты ва хаяты. Маркази Осио, халкаро хамжамият, иштимои мадани янгиликлар. Буларнинг хаммаси бизнинг хафталик курсатувимизда. Керемет телеканалида хар душанба 18:30-да. Интернетда исталган пайтда. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qo'shma Shtatlarda ingliz tili yagona rasmiy til bo'lsin degan federal qonun yo'q. Lekin har bir shtat, tuman yoki shahar bu borada o'z qaroriga kelishi mumkin. Immigrantlar ko'paygan sari til masalasi ham noziklashib bormoqda. Frederik tumani AQSh poytaxtidan 70 km narida. 250 mingga yaqin aholiga ega, 80% oqtali. Emigrantlar ham kam emas, aksariyati Latin Amerikasidan. Hokimiyat faqat ingliz tilida faoliyat yuritsin degan qonun 2012 yilda qabul qilingan edi. Masala o'shanda qizg'in muhokamadan o'tgan. Qarsh tomonining pozitsiyasi o'zgarmagan, ya'ni bir tillik aholi talablarini hisobga olmaydi, real vaziyatga ko'z yumadi, muhojirlarni kamsitadi. Bu bilasizmi nima degani? Muhojirlar hujjatsiz yoki hujjatli bizga kerakmas degani. Osiyoliklar markazi rahbari Elizabeth Chang ham norozi. Faqat inglizcha deb alohida talab qilishning o'zi shunday tasavvurdan darakki, bu yerda ingliz tilini bilmaydigan odamlarga joy yo'q. Bu noto'g'ri. 2014 yilda tuman kengashiga saylangan Jessica Fitzwater bu qonunni bekor qilish kerak deya harakat boshladi. Bu hujjat immigrantlarga qarshi kayfiyat kuchaygan bir pallada qabul qilingan. Kerak emas aslida. Kengashning yana bir a'zosi Billy Shrivis bu qonun muhojirlarga qarshi emas deydi. Tarjima va byurokratiya uchun ketgan mablag' boshqa zarur sohalarga sarflanmoqda. Hamma bir tilda aloqa qilsa nimasi yomon deya so'raydi u. Asosiy gap shundaki, Frederik tumani bir tilda ishlaydi, lekin siz boshqa bir tilda muloqot qilmoqchi bo'lsangiz, masalan, biror kompaniya yoki tashkilot o'z xarajatini o'zi qoplaydi. Jessica Fitzwater singari siyosatchilar bunga ishonmaydi. Bu masala muhokama qilinganida eng ko'p yangragan iddaoshi bo'ldiki, ingliz tili xavf ostida ajnabiylar kelib, uni buzayapti yoki umuman inglizcha so'zlamayapti. Shu bois ayrim siyosatchilar inglizchani himoya qilish kerak deb shunday qaror qabul qilishdi. Jessica Fitzwater boshchiligidagi harakat samara berdi. Yagona til haqidagi qonun yaqinda bekor qilindi. Biz dunyoqarashi keng, madaniy xilma-xillikni xushlaydigan bag'ri keng tumanmiz. Nafaqat inglizcha, balki boshqa tillarni ham biladigan odamlar uchun eshigimiz ochiq. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.